Do'stlarim, mana bugun 2025-yil 28-dekabr yakshanba kuni. Mana biz Arnasoy tumanining Farg'ona Siyudagi Bashiran kompaniyasi yer maydonlari kelgan Bashiran kompaniyasi mana yerlari. Bashiran. Endi Bashiran baribir Xitoycha uslubda ish qilyapti mana. Tomchilatib sug'orishni shlanglarni yig'diryapti mana. 5 ta, 7, 8 kishi ishlayapti mana. Shlanglar hamma joyga yig'diryapti mana. Yig'dirib buni olib borib qayta ishlaydi. Mana ko'ringizlar. Bu paxtalarni maydalab tashlagan. G'o'zapayani. Bu yoqda mana qo'ylar boqilyapti. Bu yoqda mana tomchilatib sug'orishdan shlanglarni yig'diryapti. Buni olib borib qayta ishlashga beradi. Hormanglar, yaxshimisizlar? Zo'rmisizlar? Nima qilasizlar bu shlangni? Qayta ishlashganmi? Ha? Aslan kunlik ishlayapsizlarmi? Necha so'm kuniga? Opalar necha pul ishlayapti so'rachi? 100 ming so'm? Ha, yaxshi. Mana shilanglarni yig'ayapti-ki, mana g'o'zapayani maydalab ketgan. Endi bu tomonga o'tamiz, do'stlarim. Mana bu tarafda mana g'o'zapayasini bu texnika maydalayapti mana. Baribir Xitoyliklar ishlatyapti. Hozirdan ishni boshlagan. Biznikilar hali uxlayapti. Bizning mahalliy ishchilarimiz Navro'z 21-martdan uyg'onadi. Ha, mayli biznikilar uxlayversin. Qop-qora bu. Mana bu g'o'zapayolarni mana bu texnikasi maydalayapti bu. Otabek nima qilyapti bular? G'o'zapayani yo'q qilyapti. G'o'zapayani yo'q qilyapti. Voy, malades. O'rayapti mana. Ko'ringizlar, Bashiranning texnikasini ko'ramiz. Mana g'o'zapaya shohi qolgan shuni ham maydalayapti. Tagida mana tomchilar sug'orish shlanglari. Mana. Har bitta qatorda bor mana. Qo'sh qator ekan, ha, bu yer mana qo'sh qatorga qilingan mana. Qo'sh qator mana ko'ringizlar. Ikki tarafida mana qo'sh qator mana. Qo'sh qator. Ikki tarafida paxta ekilgan, qo'sh qator qilib ekilgan mana. Mana bu g'o'zapayani maydalab ketadigan texnikasi, Bashiran kompaniyasining texnikasi, Bashiran. Voy, malades. Voy, malades. Mana ko'ringizlar. Havolim bo'lsin. Maydalab yo'q qilib ketyapti. Mana ko'ringizlar. Hech g'o'zapaya o'g'it bo'lib ketadi, o'g'it. O'g'it. Tagida mana tomchilar sug'orishlar endi yig'ishtirib olinadi shlanglari. Qo'sh qator qilib ekilgan mana. Qo'sh qator. Endi 26-yilda ham biz fermerlarimiz ham yana qo'sh qator qilib ekadi. Mana bu joylar hech narsa ekilmasdan tashlanib qo'yayotgan joylaridan. Bu yerlarga ham lo oyda paxtalar ekilib hosillar olindi. Mana bu yog'ida endi Bashiran kompaniyasi g'o'zapayolar maydalatyapti, ko'ringizlar. Mana Xitoy texnikalari. Malades.
Bu Xitoy texnikalaridan qilayotgan ishlarni ko'p narsa o'rganishimiz kerak fermerlar ham. Biz faqat mol boqib, qo'y boqib, qoramol boqib yuribmiz mana. O'zopoya dardan, lekin xitoyliklardan ko'p narsa o'rganishimiz kerak mana. Xitoyning Bashiran kompaniyasi yerlarida mana tomchilatib sug'orish ishlanglar yig'ilayapti. O'zopoyalari maydalanyapti. Ish ketyapti xullas. Ko'ringizlar, kuzatingizlar.